Farzina Sherzodjonovna 1995-yil 8-mayda Tojikiston Jumhuriyati va So'g'd viloyati Konibodom shahrida kichik bir ravot qishlog'ida dunyoga keldim. Men va 12-chi o'rta umumta'lim maktabida tahsil oldim. Hamroqul Qo'ziyev nomli va bu yerda bir qancha marakali ustozlar menga ilm berishdi. Men ulardan bir qancha narsa o'rgandim va yaxshi tahsil olganim sababli hozirda Xo'jand shahrida akademiyada, ya'ni Ichki ishlar vazirligida tahsil olyapman. 4-chi kurs bo'ldim. Xudoga shukr. Kelajakda mening orzularim katta. Xudoga shukr, men bir qancha orzularimga erishdim. Men orzu qilardimki, avvalo sportchi bo'lsam va hozir orzularimga yetishdim, ya'ni sportchiman. Sportni karate, ashxara karate va qo'l jangi bilan shug'ullanaman 5 yil davomida va hozir akademiyada 4-chi kurs o'qiyman. Kelajakda militsiya bo'lib yetishaman. Men kelajakda xalqim uchun xizmat qilishni xohlayman. Adolatni joriy qilsam va korrupsiyaga nuqta qo'ysam.